kartadan firibgarlik yo'li bilan pul o'marish bu mayigina mablag' topishning samarali usuliga aylangan va ommalashib ham ulgurgan. Kun ora shunday xabarlarga ko'zimiz tushadi-yu, ammo bu bizning boshimizdan o'tmaydi deb o'ylaymiz. Yoki bo'lmasa, xabardormiz, bunday holat menda uchramaydi deya ishonamiz o'zimizga. Ammo shunday holatlar bo'ladi-yu, siz duch kelganda qanday ularning tuzog'iga ilinib qolganingizni bilmaysiz. Birinchi navbatda kechki payt edi, uyda ovqatlanib turgandik. Xo'jayinim telefonni chaqirib turgan edi. Keyin qanaqadir xabar kelgan Telegramdan 0.3% da kredit berdi. Shuni olganda meni danalarimda, pasport seriyalarimda, keyin plastik raqami va oxirgi, masalan, nechinchi surovgacha bo'lgan nimasini kiritgan o'sha registratsiya qilgan. Undan keyin pasportingiz, pasportingiz raqami nechchi menda deb so'rayapti. Men tinchlikmi, nimaga deb so'radim. Keyin aytdiki, shuna-shuna kredit berar ekan 0.3%ga dedi. Va yo'q, unaqa qilmang, ular aldaydi, undan-bunda dedik-da, yana shu qop ketdi shu joyda. Lekin uni ancha narsani to'ldirib, registratsiya qilib jo'natgan. Keyin ertasi kun bo'ldi. Ertasi kun bankga kredit to'lashimiz kerak. Ya'ni 9-da bo'lgan sana bo'lsa, 10-da men kredit to'lashim kerak hamkor bankka. Keyin uni bank ertalab bo'ldi, telefonda xo'jayinim borib, men naqd pulni olib, meni plastikni pul tashladi. O'sha paynetdan. Plastikni pul tashladi, chunki hamkordan o'z avtomatik plastikni yechib oladi. Borib to'lab o'tmaymiz deydi. Plastikni pul tashladi. 550 ming pul tashladi. Keyin shuna tashlaganidan bir 15-20 minut ichida plastikimni pul yechib oldi. Lekin menga esimiz kelgan yo'q, plastikimni payni orqali ko'rdim, pul tushdi va pul ketganini ko'rdim. Keyin men o'yladimki, bank yechib olgan dedim. Uzoq bir 2 kunlar o'tdi, 3 kunlar o'tgandan keyin hamkor bankdan SMS kelyapti. Kreditingiz kechiktirilgan varianti to'lamagansiz degan SMS xabarnoma kelyapti. Undan keyin to'lamadik, biz to'ladik, yo ham to'ladikmi deb hamkor bankka bordik. Hamkor bankka borsa, kreditingiz to'lanmagan, umuman to'lanmagan dedi. Bu oyga hisobida to'langani yo'q dedi. Keyin hayron bo'lib qoldim. Keyin o'zimizni plastik kartasi bo'lgan Milliy bankka o'tdim. Milliy bankka o'tib shu kuni plastikimdan pul yechilgan. Nimaga yechilgan? Banka deb yechilgan, qarangchi qaysi bank yechib olganmi, kim yechib olganmi bilib bering desa, ularda ham bilsa kerakki, plastikingizni hakerlar yechib olibdi, anasi ko'rmayapti. Keyin shunday qilib bilib qoldik, shu hakerlar yechib ketgan ekan 550 mingga. Keyin zudlik bilan yangi pasport plastik ochirdim. U plastikimni quflab, bloklab qo'ydi, 6 oy davomida dedi. Ularni anonsi bo'lasiz. Plastikingizda tushsa, yechib olinaveradi. Undan keyin pasportimni almashtirdim. Plastikim bilan aplastim plastikimdan keyin pasportimni almashtirdim. Shunaqa qilib shuna bilib qoldik. Juda qiyin bo'ldi, chunki hamma paytimda bank kreditlarimda olgan kreditimdan plastikimni ulaganman. Uni almashtirish kerak ekan. Keyin mana raqam olganman, bu nomerim, men o'zimni nomerim. Ularni nimasida bo'lib turar ekan. Agar shuni yana yangi plastikingizda ham o'sha SMS xabarnomaga ulasangiz, meni pasportim, danalarim ketganligi uchun yana ular yechib olishi mumkin bo'lar ekan. Juda vaqtimni ham oldim, qaytadan nomer ham oldim, telefon raqamga. Umuman juda chiqmam ko'p bo'ldi. Plastik ochirganingizda pul, hamma narsa pul. Juda ana bo'ldi. Shuning uchun ham o'z vaqtida kredit to'lamaganimda vijdonim qiynaldi. Nimaga? Chunki o'z vaqtida to'lab yurganman. Hozir keladigan Telegram, boshqa nimalardan keladigan har xil xabarlarga, shu yolg'on xabarlarga men ishonib qolmasligingizni sizlardan so'rab qolaman. Chunki haqiqatdan ham juda ko'p qiyinchiliklarni olib keladi. Ko'pincha mana shunday foizli kredit yoki bunga ulaning, bu SMS'ga jo'natsangiz bunday bo'ladi degan xabarlarga ishonmasligingizni talab iltimos qilib qolardim. Chunki o'zim shu narsaga amin bo'ldimki, bu narsaga ishonib hech bir yaxshilik ko'rmaysiz. Qayta o'zingizni o'zingiz qiynaganingiz qolar ekan. Har qanaqa keladigan xabarlarni chatlardan emas, faqat shu iloji bo'lsa bankda ilovalaridan yoki bir ishonarli nimadan amin bo'ling, yoki biron bir so'm berilar ekan, shunga azo bo'ling degan xabarlar menimcha u yolg'on xabarlar. Agar biron sizga shunchalik biron yaxshilik qilmoqchi bo'lsa, u xabarlar siz ham qiladi yaxshilikni. Men shunday deb o'yladimki, bu narsaga ishonish umuman bizga to'g'ri kelmas ekan. Shunchaki faqat bu kiberhujumga uchraganimiz qolar ekan.